yaxshi kanalimizda yana bir yaxshi tikoni bozorda aynalib yurib, to'satdan ko'zimizga tushib qoldi. Olma mashina zavodskiy holatda akalarimiz chotka qilib olib yurishgan ekan. Tikoni kasalini tiko minganlar biladi. Mana stoka holatlarimiz ham zakilovkalarda turibdi. Akalarimiz ko'rib olishingiz mumkin. Ichki holatdan ham. Keyin yana aytgandek, mana yorug' holatlari ham o'ta ideal turibdi. Qanotlarimiz ichi ham. Arqa tomoniga keladigan bo'lsak, arqa tomonlari ham o'ta ideal holatda. Yaxshi ixcham mashina deydigan odamlarimizga yaxshi tikomizni tanlab topib qo'ydik bozorda. Mana holatlari, salon holatlarini ham ko'rishingiz mumkin. 2002-yilda chiqarilgan ekan bu tikoyimiz. O'ta akkuratniy. Akalarimiz o'zingiz uchun xohlasangiz tonirovkalar qildirib olsangiz chiroyli bo'ladi mashinamiz. Bu yerda balonlariga keladigan bo'lsak, balonlari ham chiroyli holatda yangi turibdi. Mashinamizda ko'rib turganingizdek rasxod degan narsa yo'q. Oldi kapotga keladigan bo'lsa, suyaklari ham ajoyib holatda turibdi. Mashinamiz motorini qarang. Gram yo'qda bo'lmaysiz bu mashinada. Berkalarni ko'rganingizdek 2002-yil. Aka, menga genimiz bormi? Mashinamiz ko'rib turganingizdek genlari bilan ekan. Ortiqcha rasxod yo'q. Shu gen qilib olasiz, minasiz xolos ekan. Akamizga telefon nomerlari, aloqaga chiqishlari mumkin.